Ustini taxlab chiqishim kerak. Lekin чётко artist aytgan ekan, janob merda o'zi aytgan, bilmadim kim aytganini, lekin yo o'zim aytganmidim, esimda ham yo'q, qaranglar. Так, hozir kartoshka frilarni qo'yib chiqamiz. Nechta berilgan menga? Да, yetadigan darajada berishgan ekan. Так, okey, tezroq avval hali man bor mehmon aytib kelishim kerak, onasini yemsin. Mehmonlar bilmayman qayerdan aytib kelishimni, albatta bilasizlarmi qayerdan aytib kelaman? Mehmonlarni borib, qishloqlardan borib yig'ib kelishim kerak. Janob merlarni aytib, mer yig'ib kelishim kerak adashmasam. Hamma qishloqni merini aytib kelish kerak. Короче, и hali voy, kelin kuyovni joyi tayyor emas-ku hali. Obbo, shu problema ham bormidi boshimda? E, aytgancha, bu tort, kelin kuyov torti kun men bu yerga qo'yyapman. Так, meva chiva qo'yib chiqamiz bu yerga endi. Meva chiva. Meva chiva deydi-yu, ana shunaqa meva chivalar qo'yamiz, lekin to'y bo'lyapti. Tasavvur qilyapsizlarmi? To'y, to'y. What the, biz to'y ko'ryapmiz. Biz to'y ko'ryapmiz. Qishloqda birinchi marta to'y bo'lyapti. Juda ham zo'r bo'lsa kerak. Ko'ramiz hozir mer qanaqa, o'tirib olishga balo bormi ishni qilmasdan. Так, mer uylanadi. Bugun merni uylantiramiz. Uylantiramiz. Erga bermaymiz. Так, чётко. Yana nima bor? Qo'yib chiqishga. Ha, burgerlar bor ekan. Burgerda nima keragi bor, bilmadim. Endi burger ham qo'yish kerak ekan. Bizga berishgan, burger ham qo'yasan deb, ya'ni to'g'riroq janob mer menga bergan, burger qo'yib chiq jo'xa deb. Так, 10 ta qoldi. Yetarmikan bu tomoniga ham? Так, bitta bu yerga qo'ysak, bitta bu yerga, так, bitta bu yerga, bitta bu yerga. Dasturxonga chiqib yurganimga ahamiyat bermanglar. Hali bilan usti yopiq turibdi. Oyog'im bilan bosganim bilan oyog'imni kir o'tib qolmaydi. Shu yerda bir to'xtangda. Yo, what's up? E, aytgancha, короче, do'stlar, sizlarga bitta zo'r gap aytmoqchiman. Bu bizning Joha Uz kanalimiz. Bilasizlarmi, bilmaysizlarmi, bilmayman. Xullas, zo'r narsalar aytib o'taman. Давайте keyingi kadrga o'tamiz. Xullas, kanalimizda hozirda mingta, yo'q, kechirasizlar, 10 mingtadan oshiqcha obunachilar bor. Bilasizlarmi, bu nima uchun 100 mingta emas? Hozir sizlarga mana shuni tushuntirmoqchiman. Albatta, давайте keyingi kadrga o'tamiz. Kamerachi, tez-tez yur. E, boryapman. Короче, hozir bizni 6% odam obuna bo'lib ko'ryapti. Qolgan 93% esa Bunaqa noinsof odam bo'lishi kerak emas. Obuna bo'lsanglar bo'lmaydimi? Давайте, kamerachi, keyingi kadrga o'tamiz. Agar o'sha 93% ham bizga obuna bo'lganda, biz Mr Beastdan o'tib ketgan bo'lardik. Давайте, obuna knopka ko'ryapsizlarmi? Mana yerda oq turibdi. O'shani bitta bosinglar. Albatta, bu mani kanalimdagi obuna bo'lish knopkasi emas. Mani kanalimga obuna bo'linglar, Mr Beast kanaliga emas. Так, tayyor. Ana endi o'rtaga bitta bir qator anaqa qo'yib chiqishimiz kerak. Nima edi? Короче, kelin kuyov yurishi uchun nima deyilardi? Nomini bilmadim. Короче, братан, siz yoningizdan qilib boshlayman. Давай, menga farqi yo'q. Dahshat, dahshat, boru yo'rayapsiz, boru siz buyuk sozanda, yo'q, buyuk xonandasiz. Gap yo'q, lekin братан im, от души, gap yo'q, yo'raveryapsiz, boru siz. Xo'sh, ana endi bu yerni hozir qizil yo'lakchasini tayyorlaymiz. Keyin esa kelin kuyov uchun anavini tayyorlaymiz. Nima edi? Так, buni кирка bilan sindirish kerak. Obbo, noto'g'ri qo'yib yuboribman. To'xta, кирка nimaga asosiyga tushmadi?